Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Sizlarga yana bir turkmanistonlik bemorimiz haqida gapirib bermoqchiman. Bemorimiz 50 yoshda, Ro'zieva Xaticha. Bizda belda kuchli og'riqqa, og'riqning o'ng oyoqqa tarqalishi bilan murojaat qilib keldilar. MRT qilib ko'rganimizda 4 va 5 bel umurtqalarida, demak, disk churasi aniqlandi. Bemorga operativ davo tavsiya etildi. Bemor holati yaxshi. Operatsiyadan keyin, demak, bemor fikri bilan tanishamiz. Men Roziýewa Hatija, Türkmenistanyň Lebap welaýatyndan geldim. Men ençe ýyllardan bäri grija disk keselinde ýöräpdim. Liçeniýe aldym, peýdasyny görmedim. Men Neuromed klinikasy hakynda eşitdim-de, şu ýere geldim. Meniň gelenime 4 gün boldy. Hudaýa şükür, meni operasiýa etdiler, aýaga galdym. Men professor Kemal Saidowa we onuň lukmanlaryna özümiň minnetdarlygymy bildirýärin. Meniň maşgalam hem professora minnetdarlyk bildirýärler. Hassalara baş boluň, gaýgy-gamdan daş boluň. Ýyllar kerwen gurap geçse-de, elmydama şu günki dek ýaş boluň. Kamal Saidow, hiç haçan güler ýüzüňiz solmasyn, janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Size we siziň maşgalaňyza, lukmanlaryňyza minnetdarlygymy bildirýärin.